Nimasini aytasan, xotin? O'g'ling yana boshladi kopto tepishni. Bor chiqib et, ko'chada tepsin. Tepat deb ola bo'lgandan keyin nima bo'libdi uyda tepsin? Derazani sindiradi hozir. Bor, tur et. Hozir to'xtab turing. Tiryom ko'rib oling. Hozir tugaydi. Ha, tugasa tugasin. Bor et dedim. O'zingiz chiqib etsiz bo'lmaydimi? Serial ko'rmanku. Yo'q, bo'lmaydi. Bugun yakshanba, dam oladigan kun. Men dam olishim kerak. Tushunasanmi? Sen uyuzasan-ku har kuni. Masallarni boqish uchun anta itda ishlab kelaman. Nega minnat qilasiz? Ha, minnat qilib gapirishga majbur qolsan-ku. Ana sindi. Ko'yning joyiga tushdimi? Sindi deraza. Nimang baqirasiz? Nima men sindirdim oynani? Ha, sani deb sindi. Boya chiqib aytganingda sinmasdi. Yaqinda uyni buzib olsa ham o'tirur shu serial ko'rib. Hamdam. Do'stim, senga havasım keladi. Senga mazza. Menga o'xshab ikkita singlingni uzatib qarzga botmagansan. Uylangansan. Bola chaqang bor. Tashvishing yo'q. Nima tashvishim bo'lmas ekan? Hamma tashvish manda-ku. Mana. Kecha o'g'lim hovlida kopta o'ynadi. Derazani sindirib o'tiribdi. Ana muammo kichkina. Bu birinchi marta emas bu. O'tgan hafta gugurt o'ynab uyi yoqib yuboribdi. Yaxshi vaqtida ko'rib qolman. Tez o'chirdim. Yo'q, Ha, gapirma. İkkita singlisini yerto'laga qamab qo'yibdi bir marta. Bizni qidiramiz, topa olmaymiz. Ha, bola bo'lsang sho'x bo'l deyishadi-ku. Endi jas sho'x bo'lsa ham bo'lmaydi-da. O'zichi bitta sinfdoshini boshiga tosh otibdi. Sal qopdi ko'ziga teyishiga. Endi men ham tarbiyasini onasiga ishonib o'tirman. Aqlim bo'lsa-chi, uylanishdan oldin xotin tomonini yaxshilab surishtirgan. Tarbiya ko'rganmi? Odobi qanaqa? Tushundingmi? To'g'ri, to'g'ri. Tanlab-tanlab, chirtib-chirtib yaxshisiga uylangan. Alayla, bolalar. Alayla. Nima qilding? Ovqatga tuzni idish bilan ag'darganmisan? Nima bo'pti? Sho'rku. Juda ham sho'r emas. Chidasa bo'ladi. Nimasiga chidasa bo'ladi? Qarang, sho'r bu ovqat. Tuzini ko'rganimda past tuyuldi. Shunga yana ozgina soldim. Nima, ta'm sezmaydigan bo'lib qolganmisan? Bo'ldi qiyin. Ya unaqa vahima qiladigan darajada sho'r emas-ku. Olinglar bolalar, oling, oling, o'zingiz ham oling, oling. Ali. Hamdam, sho'r mo'qat? Bo'lasi. Odina sanchi. Gapir. Sho'rmi? Sho'r. Ana. Menga qara. Tinchgina ovqat yeylik. Olinglar bolalar. Oling kel, oling, olinglar. Ol. Yo, bitta menga tuyulyaptimi, ha? Menga qara. Sho'r bo'lsa, yema. O'zimiz yeymiz. Bu ovqatni zahar qilmagin. Ol. Hay, mana qornim och. Nima yeyman? Mana. Tuxum bilan kartoshka ko'rib kelingmi? Hozir. O'tiring, kelin. Yesang, ye. Azgina bo'lsa ham mayli edi, bor-ku, sho'r deb bu ovqat. Indamay o'tirsang, o'tirgin. Bo'ldi-da. Men yemayman. Non yeyman undan ko'ra. Mana qara. O. Sarx ko'ylagim qani? Yuvib qo'ygandim-ku.
Nima yuvasan bir marta kiygandim. Voy, bir marta kiygan bo'lsangiz ham yoqasi kir bo'lib qopti. Keyin ter hidi kelyotdi. Ho, baraka topkur. Galstuk taqaman. Shunda ichkari yoqa ko'rinmaydi. Hadib yuvurmagan kiyimlarimni. Parashonni, sovunni uvol qilib. Sizga kir ekan deyapman-ku. Nima boshqa ko'ning qurib qolganmi? Namcha shu ko'ligingizga yopishib oldingiz. Men xohlagan kiyimimni kiyaman, tushundingmi? Mayli, o'zingiz bilasiz. Lekin qurimagan ko'ning kiyib keta olmaysiz-ku. Bo'pti. Tozasi bormi? Bor. Bor, tez olib chiq. Xo'p. Hozir beraman. Tezlash. Xo'p. Yangilik bor. Qanaqa? Ertaga uchrashuvga chiqaman. Yo'q. Ye. Zo'r-ku. Shunaqa endi bo'ydolar safidan ketar ekansan-da. Xuddi shunaqa. Ha, yaxshi. Shu joygacha bitta maslahatim bor. Uchrashuvga chiqqandachi ko'p savol bergin. Uyalmasdan, tortinmasdan nima xohlasang savol bergin. Ota-onasi o'qiganmi, yo'qmi? Agar o'qimagan bo'lsa-chi, bolalaring omi bo'lib qolishi mumkin. Chunki bolalarga qobiliyatchi ota-onasidan genidan o'tadi. Bo'lmagan gap. Ana amakim. Oliy ma'lumotsiz, lekin ikkala qizi ham institutda o'qiyapti. Bitta qizi universitetda dars beryapti. Unaqalachi mingtadan bitta bo'lib qolishi mumkin. Keyinchi ego emasmi shunga ham e'tibor bergin. Agar mani xotinimga o'xshab ego chiqib qolsa, butun umr hayoting g'urbatda o'tadi. Men har kuni egolab asabimni tamom qiladi bu. Nima shunchalik yomonmi? Yaxshi bo'lsa gapiraman. Uylanganimga ming pushoymon bo'lib ketdim. Uyga borgim kelmaydi. O'zingni yaxshilab ko'rsatib qo'ygin. Jahlim yomon degan. Asabim buzilsa urib-urib yuborishim mumkin degan. Qo'lga shunday ushlab olgan. Qo'rqib qochib ketmasmikan? Ketsa hozir ketgani yaxshi. Keyin kech bo'ladi. Nega kech bo'ladi? Abolali bo'lsang, ajrashish qiyin bo'ladi. Bolani bahona qiladi. Nima ovqat qilishni bilasan deb yaxshilab so'ragan. Agar ovqat qilishni bilmaydigan bo'lsa, urdi xudo. Menga o'xshab yurasan. Bir kun sho'r ovqat yeysan, bir kun bemaza, bir kun tuzi pas. Bo'ldi, bo'ldi, surishtiraman, savollar beraman. Oy. Nima ovqat qilding? Hali ulgurmadim ovqat qilganim. Nima? Ovqat qilmadingmi? Mani qornim och. Bolalar ham ovqat yemasdan o'tiribdimi? Yo, bolalarga choy berdim. Hozir bir pasda ovqat qilib tashlayman, tez bo'ladi. Shu paytgacha nima ish qilding? Ertalab bitta borib, bozorga borib, ro'za olib keldim. Bolalarga qaradim, kirini yuvdim, uylarni yig'ishtirdim. Nima? Uy tozalash shunaqa qiyin ekanmi? Qilib qo'ysang bo'lmaydimi? Yana nima janjal? Ovqat qilmaganmi shu paytgacha? Bozorga borganini minnat qilib, bahona qilib o'tiribdi. Telefon o'ynab, cho'zilib yotgansan. Azgina internetga kamroq kirsang, yetardi kamerasiga vaqting. Umringizda o'zi biror marta menga rahmat deysizmi? Qachon qaramasin nolganingizni nolgan. Rahmatga yarasha arzuguli ish qilgin. Ovqat ham eplab qila olmaysan u. Shu yuzdan ketsam qutulamanmi? Ha, bar tur. Yo'qol. Asablarimni hamchi tamom qildi shu keliningiz. Hammasi jonimga tegdi. Bo'ldi, ketaman. Bo'ldi, turinglar bolalar, ketamiz. Tur. Hey, tur. Hey. Tur. Bo'ldi, yur. Hey, bolalar qolsin. Nima qilasiz? Olib ket bolalaringni. Bolalarni ham o'ziga o'xshab tarbiyalashini xohlaysanmi? To'g'ri. Bolalar qolsin. Qolsin bolalar. O'zing ket. Yana o'zingga o'xshab beparvosat qilib tarbiyalamagin. Ko'ramiz qanaqa tarbiya qilishingni. Shalpaygan qanaqadir.
Menga qara. Haydab yaxshi qilding. Bemaza ovqatlari jonga tegib ketdi-ku. Sizdan chiqyapti shu gaplar. A bu keliningizni nuqul yonini olasiz-ku. Hayilgari mayli, ama bu bolalar bor deb yurardim. Bolalarim ko'zimga ko'rinmay ketdi-ya. Endi o'zingni qo'lingdan bir ovqat yeylik, a? Bir o'zing ovqat tayyorlagan qani, tur ol. Men ovqat qilamanmi? Aha, kim qiladi endi o'zing tanlaysan deb. Tinchgina restorandan buyurtma qilamiz. Menga qara o'g'lim, bu uyda hali men turgan ekanman. Restorandan ovqat olib kelish to'g'risida gap bo'lmaydi. Tur, qani, boshla. Bo'pti, ovqat qilsam qilaman endi. Tez-tez darslaringni qillaring. Bitta narsa tayinli joyda turmaydi-ya. Ha, yana nima gap? Moshinam kalti yo'q. Tayinli joyga qo'ysang bo'lmaydimi? Men shunaqa sarson bo'lib yurmas eding. Ishga kech qoldim, nima yo'qotmadingiz? Xuloq qolganingni qayoqdan bilaman? Men allaqachon ketgan bo'lsam kerak deb o'ylagan edim. Hamdan ham maktabga bormadimi? Ha, uxlayotib turgan. O'qituvchidan yana gap eshitadigan bo'pti-da endi. Ya, o'qituvchisi mayli, men ishxonada rahbarlarimdan gap eshitaman endi. Yana kecha qoldim. Shunaqa yomon ko'radi kech qolgan odamlarni. Hayfsan bera olmasa bo'ldi ish qilib. Qarachi, yana bu yog'ingni. Cho'ntagimda ekan. Ana. Ko'rdingmi sezganingni? Ha. Sarok ko'ylagingni kiymading. Ada, shoshib turganda hozir nima farqi bor kiyimmi? Endi aytdim de. Choy ichib ketmaysanmi? Ishga kech qolma, ada. Ay. Ha, o'rto. Ha, xo'jayin nima dedi? Nima derdi? Ming'illadi. Yana kech qoldingmi dedi. A, kechga degan odating yo'q edi-yu. Xotinimni haydab yuborganman. Har kuni yo'g'otishga o'rganib qopman. Darroq xotinimni qadri o'tdi degin. Ey yo'q, ey. Telefonimga bu dunyoni qo'yib qo'ysam, xohlagan paytim yo'qotadi. O'zi nega haydading? Ey, tashbaqaga o'xshab imillagandi. Hech narsaga ulgurmasdi. Menga qara, senga yana bir tekin maslahat. Uchrashuvga chiqasan-u? Agar qiz bir daqiqa kech qolsa, qayrilib ketvor. Kutib o'tirma. Nimaga? U bekor kech qolmaydi. Bu qondan o'tadi. Endi yana o'zing bilasan, aytgan ishingni vaqtida qilmaydigan xotin kerak bo'lsa, shunaqalarga uylanaverasan. Bir daqiqa kechikib qolishini nima ahamiyati bor? Taksiga puli bo'lmay avtobusda kelishi mumkin. Boshqa nimadir sodir bo'lgan bo'lishi mumkin-ku. Bu bir bahona. Bugun oxirgi uchrashishimiz. Javobini aytishim kerak. Ha yoki yo'q deb. Birinchi uchrashuvga 5 daqiqa kechikib kelgan edi. Nima qilishga boshim qotib qoldi. Agar 5 daqiqa kech qolgan bo'lsa, xo'p. Sani o'rningda bo'lganda yo' derdim. Sani bu gaplaringdan keyin uylangim ham kelmay qoldi. O'zicha aqlli odam uylanmaydi. Bo'ydoq o'tadi. Ha, mayli. Uylan. Ah, xo'p, qani bir dodalib pishirgan oshdan yo baqilachi ovqatdan, a? Sizni qo'lingizdan ovqat yeyish nasib qilganini qarang. Xudo xolasa. Yoshlikni eslab yurganman-da. Adashmasam, u onam rahmatli kasal bo'lib yotganlarda osh qilib beruvdi-da. Hovlida o'choqda bo'lgan edi. Ha. Undan keyin qilmadingiz. Yo'q, undan keyin bo'lmadi. Endi mazza qilib yeymiz. Ha, qani, olinglar-chi. Qani, ol bolam. Ha, olinglar. Olinglar qizlar. Nima bu? Qanaqa ovqat? Sho'rva. Sho'rva? Sho'rva, ha.
Go'sht yo'q-ku. Orif, bilasanmi? Xayolim sal faromush bo'libdimi? Muzlatgichga oldim go'shtni. Yoniga qo'yibman-u. Shunday qolaveribdi. Qaytib so'naman desam, kartoshkasi pishib qopti. Nima qilishni bilmadim. Maslahat so'ray desam, onang yo'q. Mayli, ada xijolat bo'lmaydi. Bir safar go'shtsiz ovqat yesa yebmiz de. Qani ol asirlik. Voy naga. Dodas pishirgan ovqat yemaydimi? Oyimga boraman. Yana boshladi. Kechasi bilan alaqsirab oyimga boraman dedi. Hammalab zo'r g'ovuntirsam, ikkinchisi boshladi. Ma'munisi oyimsiz dars qilmayman dedi. Voy, mayli endi ovqatdan ol endi. Ol bolam. Men go'shtsiz ovqat yemayman. Sen ol. Ya men ham yeyman, ishtaham yo'q. Yemasang yema. Ada? Ada? Nima qilasiz? Ko'rayapsiz, ko'cha supurayapman. Mana shu sovuqda. Qo'shnilarimizga hammasi bir chiroyli bo'lib turibdi. Bitta bizaniki shu ahvolda shunchun qo'yibman, mamora. Qorda, sovuqda kim supuradi? Bo'ldi, qiring. Boring, kiring, yoting, dam oling. Qanaqa qilib dam olaman? Ko'rgan qo'lim qo'shnilar nima deydi, qara. Uyat bo'ladi, qo'y. Qo'shnilar bilan nima ishingiz bor? Spermen. Bor. Sen ishinga bora qolgin. Yana kech qolasan hozir. Ishga ham kech qolib bo'ldim. Nima uyg'otmadingiz? Men bugun yakshanba deb o'ylabman. Chorshanba-ku bugun. Ertalabgacha futbol ko'rib o'tirmasdan uxlash kerak edi. Kecha Chempionlar Ligasi bor edi. Bir yilda bir marta keladigan musobaqa. Ko'rmasam bo'lmasdi. Ay, 10 yilda bitta bo'lmaydimi, qiziqsan ha? Ay, bo'l. O'zi ko'rmayman-da uxlashga yotdim. Negadir ko'zimga uyqu kelmadi. Keyin ko'rishga majbur bo'ldim. Majbur bo'lganmish. Baroqa? Baroqa yana xo'jayinning nega tushirmadi? Xavotir olmang. Xo'jayinga aytib qo'ydim. Bolam kasal, shifokorga olib boraman deb qo'ydim. Yolg'on gapirib nima qilarding? Soppa sog' bolani kasalga chiqarib-a. Endi rostini aytsam, ishdan haydab yuboradi. Odammi-chi? Bu kundan har narsa bo'lgan yaxshi. Bor, ishingga borib mashinangni chiqarib qo'ygin, bor. Bo'ldi, kiring uyga. Odamni sharmanda qilmang butun mahallaga. Men uchun sharmanda bo'lmay qayoqqa boraqa ishingga. Bilganingizni qiling. Yana chiqib oldingmi? Hozir yana ag'darasan mamini. Keyin kim taqlaydi? Siz yig'ishtirasiz. O'zing yig'ishtirasan. Obbo, kim qovatdi ekan? Tush, kim tur? Alo, assalomu alaykum. Ha, Hamdam Sodiqov dadasimi? Kim? Ha, ustozimisiz? Ha, bo'ldi, tanidim. Ha, rahmat, yaxshi. Haliga bilasmi? Shu desiz, onasi og'ir kasal bo'lib qoldi-de. Ha. Kasalxonada yotibdi. Men xizmat safardaman. Viloyatga ketdim. Endi men yo'qman, onasi yo'q. Adodasiga erkalik qilayotgandir-de. Ha, o'zi ham uyquchi bo'lib qolgandi. Bo'ldi, bo'ldi, aytaman, ertadan vaqli boradi. Xo'p, xo'p, bo'pti, xo'p. Rahmat, xo'p. Nima? Ustozing telefon qildi. Nima dedilar? Maktabga kech qolgan ekansan. Baxil paytda bormayotgan ekansan. O'zingiz yubormayapsiz-ku? Endi men o'zim ham kech qolaman. Qaysi biringga qaray?
Nega stol oldingiz? Endi rostini aytsam bo'lmasdi. Agar onasi uyga ketib qolgan desam, ertaga hammaga gap-so'z qilardi. O'zingiz yolg'on gapirib, menga yolg'on gapirma deysiz? To'g'ri, yolg'on gapirish yomon. Lekin ba'zida shunaqa vaziyatlarda gapirsa bo'ladi. Tushundingmi? Gul qilamiz. Sen aytganday qizlarni imtihon qilyapman. Lekin birortasi imtihondan o'ta olmayapti. Nimaga? Biri ovqat qilishni bilmaydi, uyda xizmatkori bor. Birisini ko'rinishi yoqmayapti. Birini ko'rinishi yaxshi, ovqat qilishni ham biladi, oliy ma'lumotli. Lekin unaqalarga men yoqmayapman. Nima senga uylanish osonmidi? Bunchalik qiyin deb o'ylamagan edim. Yana bittasi bor. Har tomonlama menga to'g'ri kelyapti-yu, faqat lablar botoks qilingan ekan. Unaqa qizlarga umuman yaqinlashma. Kecha internetda o'qidim. Kinolarda yomon qizdan roliga ataylabdan labi botoks qizlarni olib chiqishar ekan. Shunaqa. Alo. Assalomu alaykum. Labbi. Bo'ldi, hozir boraman. Adam mazalab qochib qoldi. Yo'q-e? Ha. Men ketdim. Hali ham aziz yo'qmi? Shu hozir bir siqqina, suyuqqina mastavami. Yo bo'lmasa murich sepilgan, qatovlangan, azgina cho'ra sho'ri bo'lsa yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Keliningizni olib kelaymi? Nima? Nega olib kelasan? Endi ko'ryapsiz, qiynalib ketdik. Bu uchta bolaga qarashi o'zimiz ekan. Siz kasal bo'lib qoldingiz mana. Menga qara. Olib kelsang, ertaga yana boshqatdan o'sha janjal, o'sha to'palon boshlanadimi? Nima? Sen meni boshqatdan bundan ham battar kasal qilmoqchimisan? Yo, janjal qilmayman. Seni bilaman. Bir kundan keyin hamma narsa ishingdan chiqadi qo'yadi. Esimdan chiqmaydi. Yo'qol deb qaydagan yaqinda. O'zing javobini bergan eding. Nega endi tan hozir olib kelaman deyapsan? Mana bugun ham ishga bormadim. Bolalarga qarayapman. Am boshlig'ingdan javob so'ramadingmi? Endi bir marta so'raysiz, ikki marta so'raysiz, hadib so'raversangiz ishdan haydab yuboradi. Shoshma. Menga qarachi. Kasal bo'lganligi uchun senga kerak bo'lmay qoldimmi? Noto'g'ri tushunmoqsiz. Men juda to'g'ri tushunib turibman. Men ham qiynalib ketdim. Uchta bolani qaysi biriga qaray? Xotiningni olib kelishi xayolingga ham keltirmagin. Tushunmadim, adi. Har doim urushsam yonini olardingiz-ku? Ha, u paytda men bolalarni o'ylar edim. O'sha vaqtda kelin tanlashga ancha adashdik. Endi kelin tanlashga adashmaymiz. Chubanim. Shu robimiz nimaga tushunmayapsan? Axir seni uylantirishimiz kerak-ku. Ana, ammang bitta yaxshi qiz topib qo'yibdi. Men hech kimga uylanmayman. Agarda mayli bolamni qabul qilaman desa qoladi. Yo'q, o'zimni bitta bolam yetadi desa, unda onasiga jo'natamiz. Nima hali bolasi bor ayolga uylantirmoqchimisiz? Sen nima deb o'ylagan eding?
Yani üylenetken yigitlerge yakışık kızla topulmayetken bir payıtta kim senge turmuşke çıkmagen kızını berip koyadı. Üylengen sen, abollerin bor. A kızını berenetken odamam hammasını oylap koradı. Bana iş konaydı, iş edigen dostin nodur. Otasını körgen edim. Kançadan bir yakışık kız topşan mı yürgenmiş kuvakı. Onu aldı da. Kap katta bolali odam senga yo'l bo'lsa. Nima bo'lsa ham men uylanmayman. Menga qara. Ikkita quloqimni ham yaxshilab eshitib olgan. Uylanasan dedimmi? Uylanasan. Dur. Dorim bo'lki. Uylanmayman. Senga dorim bo'lib ketdi. Hamdam! Hamdam! Ya? Assalamu alaikum, kelin. Sağolunuz yaşımız, aleyküm assalam. Kızma seferden kelis mi diyeyim ha? Haliki adamın mazaları kaçıp koygandı. Çünkü orkaya kayıçıkı mecbur buldum. Dinçi değil mi? Oğuz, iyi vazifesini becermek iladı. Yani her günü keçikleri oda çıkardı. Şimdi o nasıl keser? Bunun nezaret kalırken adam yok. Keçe ders otamanda sınıf kekirsem hiç kim yok. Kim bilsem oğuz ustaz ettiler. Mazalar yok iken ders bu muydu? Hem bana aldım uyuyun ki kız vardı dedi. Ay yalgancı. Hala ben onu kursatı koyma yalgan yapış. Kanaka buluş gireliğine. Oğuz ki hamda, neyse hemen alda deyince ders bu muydu da desem. Menge adam etkiler, yalgan yapış mümkün değil geldi dedi. Ay yalgancı. Ben onu kadar demeyeyim ben. Onu terbiyesi falan ciddi şugullanmasaydı bu muydu? Oldu. Xavotirlanmang. Bugundan boshlab uydaman. O'zim qattiq nazoratga olaman. Mayli bo'lsa ham boring. Abdulla aka, uyga kiring, choy qilamiz. Yo'q, rahmat. Boshqa safar choy ichishga kelaman. Aytgancha, hamdan baribir yosh bo'ladi. Xotiningizni haydab yuborganingizni aytib qo'ydi. Nima? Menimcha onasini qaytarib kelsa yaxshi bo'lardi. Har kuni kiyimlari kir, tirnoqlari olinmagan, tuflilari chang bo'lib yuribdi. Ilgari hech bunaqa ko'rmagandim. Mayli, sog' bo'ling. Niye kara? İndemi oturgun. Ben yemeyim. Şu yüzden gitsem kurtulamam mı? Ha? Ha, Bartur, yok ol. Asablarımı yapacağım, tamam kaldı şu keliniz. Ateştim. Ha? Ne dedin? Yavaş nasıl? Ateştim deyken de buldun şekilli. Ya sen geç şuna katıyorduk. Ha, şuna kadar gidin. Ha. Şuna. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yaşatırsınız ne diyeceksin? Gülün. Nereye geldiniz? Akhir ben oğlumu kızı barıp, yalanıp okumak önce kimin diyeceğim ki? Dinçliyim mi? Oğlunuzu şahsen uzlara huzur sorup okuyabilirim ben. Rastan mı? Ben oyleyen ricamız barbat buldum edip korkup gittim.
Yok, Recep iş verdi. Aklı kırgan bosa buldu. Ha, etkendi, adayız, odam bana kapı bu matlamı. Yo, dedem yakışılı. Recep'i iştip, cüdeyim kursan buldular. Kim sizge kattı salamet vardılar. Ya salamat basınlar, rahmat. Hamma yaptın çünkü yakışı bugün de ki uzun boru bir sohbetleşip gelemek. Gelen bir sohbetleşmemiz. Salam hanım. As-salamu aleyküm. Aleyküm as-salam. Dadıcan, çiçora kılayım mı? Ben geberim ben. Çiçora kıl. Adam en yaş görgen avukatları bu çiçora. Doğru mu? Hı. Hop olalım. Bana, gelinizde hop geldim. Orup durum ben, hop gegen yine. Yukarı hop geyip sende. Yine bir nasıl bulsa, bir bahana topup, yine topalan, cancal, yine bakır çakır. Böyle asabım gitti gereken sallediğin diyene ha? Oldu. Hiç kanaka bakır çakır bulmuydu. Hamması geçti değil mi? Üçte bola bilen kolum maşınla buldum. Ha, kuyov bola. Qayerdan kelsan? Uchrashuvdan kelyapman. Zo'r-ku. Bir qiz bilan uchrashdim. Jahon tillari universitetda o'qir ekan. İngiliz, Fransuz tillarini bilar ekan. Oo, zo'r-ku. Nimasi zo'r? Agarda men qo'ygan talablarimga mos kelganida zo'r bo'lardi. Masalan, xamir yoyishni, lag'mon cho'zishni bilmas ekan. Hammasini o'rganaman, deyapti-yu. Lekin ko'zim yetmayapti. Men qara. Beayib parvardigor. Ayib qidirsang hammada topiladi. Ko'zingni chirt yumib, o'sha qizga uylan. Ovqat qilish nima bo'pti? Sekin-sekin o'rganadi. Agar har tomonlama ideal qiz topaman desang, umring yetmaydi. Shunaqa bo'ydoq o'tib ketasan. Shuning uchun biror-bir o'zingga yoqqan qizga shart etib uylan. Seni kamchiligini u to'ldiradi, uni kamchiligini sen to'ldirasan. Bilmaganlarni o'rgatasan. Undan ham nimadir o'rganasan. Oldin boshqacha gapirar eding-ku. Endi aqlim kirdi. Mahallamizda bitta chol bo'lardi. O'zini kampirinichi, mani yarimtam deb yurardi. Nega yarimim deydilar deb hayron bo'lardim. Endi bildim. Er-xotin bir-birini kamchiligini to'ldirib bir butun bo'lib yashash kerak ekan. Tushundingmi uka? Shuning uchun tezroq yarimtangni topib, but-butun bo'lib. Zo'r gap bo'ldi-yu. 2 yarim, 1 butun. Bu gaplarni yozib qo'y. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat.